Mustaqil xalqaro komissiyaning ma'lumotlariga ko'ra, 2010-yil iyun oyida Qirg'izistonda sodir bo'lgan fojia natijasida 470 kishi halok bo'lgan, 2000 dan ortiq kishi yaralangan, 19 kishi shu paytgacha topilmagan. Butun mahallalar vayron bo'lgan, 1,5 mingdan ortiq uylar yonib ketgan, 100 minglab odamlar O'zbekistonga qochishga majbur bo'lganlar. O'sha paytdagi O'sh viloyati gubernatori sobiq prezident Sorunbay Jeenbekov edi. Muvaqqat hukumat Roza O'tunboyeva boshqargan. 2010-yil iyun. Bu ijtimoiy va iqtisodiy qiyinchilik vaqti. Undan 2 oy oldin, aprel oyida Qirg'iziston yana bir inqilobni boshdan kechirgan. Prezident Qurmonbek Bakiyev va uning tarafdorlari mamlakatdan qochib ketishgan. Hukumat zaiflashgan. Shu sababli ekspertlarning fikriga ko'ra, 2010-yil iyun voqealari aprel tartibsizliklarining bevosita natijasi bo'lgan. Freedom House. Mamlakat janubida keskinlik kuchayib borayotgani alomatlari aprel oyining boshidan beri kuzatilayotgandi. May oyida ikki etnik guruh vakillari o'rtasida bir necha to'qnashuvlar yuzaga keldi. Hukumat qator choralar ko'rdi va aholiga xavf yo'qligini o'qtirdi. Hammasi aynan nimadan boshlanganini aytish qiyin. Hatto xalqaro hisobotlarda ham sabab 11-iyun kechasi O'shda qirg'iz va o'zbek yoshlari o'rtasida maishiy to'qnashuv bo'lganligi ko'rsatilgan. Bu katta millatlararo mojaroga aylandi. Birinchi kuniyoq Sog'liqni saqlash vazirligi o'nlab jarohatlanganlar va 14 nafar kishi o'lganini qayd qildi. Yonib ketgan mashinalar va binolar alangalanib turardi. Shaharga marodyorlar hujum qildi. Bir necha kun davomida avtomatlar ovozlari va portlashlar to'xtamadi. Kasalxonalarga tobora ko'proq jabrlanganlar olib kelinardi. Guvohlarning ta'kidlashicha, o'sha kunlarda shaharda qirg'izlar va o'zbeklarning to'qnashuviga sababchi bo'lgan juda ko'p noma'lum shaxslar bo'lgan. 11-iyun kuni O'zbekiston qochqinlarni o'z hududiga kiritish uchun Qirg'iziston bilan o'z chegarasini vaqtincha ochdi. 14-iyun kuni rasmiy Toshkent chegarasini yana bir tomonlama yopib qo'ydi. Va keyinchalik bir necha kun ichida O'zbekiston Qirg'izistondan 100 mingdan ziyod etnik o'zbeklarni qabul qilgani, ularning aksariyati ayollar va bolalar ekanligi haqida bayonot berdi. Qochqinlar uchun vaqtinchalik chodirli lagerlar tashkil etildi. Chegarani kesib o'tishdagi tiqilinchda bir necha kishi vafot etdi. 12-iyun kuni muvaqqat hukumat rahbari Roza O'tunboyeva mamlakat harbiy yordamga juda muhtojligini ma'lum qildi. Vaziyat nazoratdan chiqib ketdi. Mojaro har ikki etnik guruh vakillari yashagan mintaqadagi deyarli barcha aholi punktlariga tarqaldi. O'sh, Jalolobod va Botken viloyatlarida odamlar harbiylarga hujum qilib, o'qotar qurol va o'q-dorilarni tortib olishdi. Shu bilan birga militsiya binolari, turar joy, ma'muriy va biznes binolarini qo'yib yuborishdi. Nafaqat tinch aholini, balki xavfsizlik xodimlarini ham vahshiylarcha o'ldirish holatlari qayd etilgan. Tartibsizliklar paytida harbiy qismlardan mingdan ortiq qurol-yarog' yo'qolgan. 16-iyun motam kuni deb e'lon qilindi. 22-iyun kuni O'zbekiston hukumatı qochqinlarni majburan Qirg'izistonga qaytarishni boshladi. Keyinchalik BMT majorat tufayli jami 400 mingga yaqin odam o'z uylarini tark etishga majbur bo'lganligi Keyinchalik ularning ko'plari yana uylariga qaytgani haqida xabar berdi. Iyun voqealari bo'yicha bir nechta xalqaro hisobotlar tuzildi. Qirg'iziston hukumatı faqat YHXTning hisobotiga munosabat bildirdi. Parlament uni bir tomonlama va Qirg'izistonga qarshi deb tan oldi. Missiya rahbari Kimmo Kilyunin esa persona non grata deb e'lon qilindi. YHXT ushbu voqealar paytida genotsid yoki harbiy jinoyatlarga oid biron bir fakt topa olmadi. Ammo insoniyatga qarshi jinoyatlar deb topilishi mumkin bo'lgan belgilar mavjud edi. Ushbu harakatlar natijasida 470 kishi halok bo'ldi. Qirg'iziston ekspertlardan iborat milliy komissiya o'z tahlilini o'tkazdi. Uning ishtirokchilari millatlararo nizo qo'zg'atuvchilar va faol ishtirokchilarni ultra tovushchilar, uyushgan jinoiy guruhlar a'zolari, sobiq prezident Qurmonbek Bakiyev tarafdorlari va tashqi kuchlar deb atashdi. Ularning aytishicha, kimdir vaziyatni beqarorlashtirishdan manfaatdor bo'lgan. Boshqalari revanch olishga harakat qilgan, uchinchilari esa ta'sir doiralarini qayta taqsimlash bilan shug'ullangan.
O'sh voqealari natijasida o'ta og'ir jinoyatlar uchun 5,5 mingga yaqin jinoiy ishlar ochilgan, ammo ularning yarmidan ko'pi hozirga qadar ochilmay qolmoqda.